har yili navro'z bayrami arafasida ayyomni munosib kutib olish va nishonlash maqsadida hashar o'tkazish yaxshi an'anaga aylangan mana bu yil ham nafaqat navro'z umumxalq bayramini munosib nishonlashga tayyorgarlik ko'rish balki muborak ramazon oyi arafasida o'zaro mehr oqibat va hamjihatlikni yanada kuchaytirish mahallalar aholi turar joylarini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish maqsadida hukumat farmoyishi qabul qilindi farmoyishga asosan ikki ming yigirma uchinchi yil o'n sakkizinchi mart kuni mamlakatimizning barcha hududlarida obod va fayzli mahalla yurt ko'rkish shiori umumxalq obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish xayriya hashari o'tkazildi o'zida poklik insoniylik kabi ezgu jihatlarni mujassam etgan hashar tadbirlariga eliqala tumanda o'zgacha hozirlik ko'rildi obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish maqsadida ertalabdan bo'ston shahri markazidagi korxona va tashkilotlar atrofida hashar ishlari boshlanib ketdi mazkur tadbir bir bahona tumandagi barcha korxona va tashkilotlarning ta'lim muassasalari hududlarida obodonlashtirish chiqindilardan tozalash va daraxtlarni oqlash ishlari va yon atrofni bino inshootlarni tashqi qismini tozalash ishlari bajarildi barcha boshqarma mustaqil bo'lim va xizmatlar xodimlari o'zlariga biriktirilgan hududlarda obodonlashtirish tozalash ishlarini olib bordi o'zaro hamjihatlik inoqlik asosida tashkil etilgan xayriya tadbir natijasida bo'limlar hovlisi yon atroflari yanada ozoda shinam va obod holga keltirildi va ko'plab tashkilotlarda yon atroflari tozalanib tomorqa yerlari tartibga keltirildi hamda yaxshi niyatlar bilan yangidan ko'chatlar ekildi bir zumda tevarak atrof saranjom sarishta ko'z ko'rsa dili yayraydigan holatga keltirildi ma'lumki xalqimiz ma'naviyatida qadriyatlarida boshqa xalqlar o'rgansa va o'z tajribasida qo'llashga arziydigan ko'pgina ibratli tajribalar mavjud ushbu hashar deb atalgan tadbir barchani birdamlikka ahillikka va mehr oqibatga undashi bilan ajralib turadi hashar bu xalqimizning qadimiy va azaliy qadriyatlaridan biridir uning zamirida obodlik hamjihatlik mehr oqibat xayr saxovat va bunyodkorlik mujassam xalqimiz azal azaldan bahor nafasi kelishi bilan yurtni obod qilish uchun ariq va zovurlarni tozalaydi atrof hududlarni maishiy chiqindilardan tozalash uchun ko'chalarga suv sepib supurishadi yurt obodligi ko'rkamligini saqlashga xizmat qilishadi mazkur umumxalq hasharida etv telekanali xodimlari ham alohida namuna ko'rsatib muhtasham binomizning kirish yo'laklari va ko'cha hududlarida uyushqoqlik bilan xayriya hasharini amalga oshirishdi obodonlashtirish ko'kalamzorlashtirish va daraxtlarga shakl berish hamda yangi ko'chatlar bir biridan chiroyli gullar ekish ishlari sifatli tashkil etildi etv telekanali ijodkorlari ahillikda binomizning hududini saranjomlar yer maydonlarini begona o'tlardan tozalash ko'chalar yo'laklarni tartibga keltirish ishlarini yuqori kayfiyatda amalga oshirdik darvoqe o'lkamizda mana shunday xashar kunlari obodonlashtirish va saxovat tadbirlari yanada kuchayadi nafaqat mahalla va shahar ko'chalari korxona hamda tashkilotlar hududlarini tozalash joylarda turfa xil daraxtlar hamda gul ko'chatlari o'tkazish, yangi bog' va gulzorlar barpo etish mavjudlarga shakl berish yumushlari bajariladi zero xashar kun larda odamlar orasida o'zaro mehr oqibat va hamjihatlikni yanada kuchaytirish beg'araz yordam mehr muruvvat kabi ezgu fazilatlarni yuksaltirish mahallalar hamda aholi turar joylarini obod qilish va ko'kalamzorlashtirish hududlar sanitariya holatini yaxshilash ishlari umumxalq harakati darajasiga ko'tariladi eliqala tumanida qizg'in tayyorgarlik va ko'tarinki ruh bilan boshlangan obod va fayzli mahalla yurt ko'rki shiori ostidagi hashar ishlari chin ma'noda yurtimizning Bundan da obod, bundan da faizli bo'lishiga zamin yaratish uchun qas siz. Bu xalq hashar <laughs> kun ekan, bizlar ham mana Aboy mahallasida yashaymiz. Aboy mahallasini mana hamma mana hasharga chiqib, hamma yerni tozalab yurtdilar. Nohallar ekib yurtdilar, mevalar nohallar ekib yurtdilar. ə işəni qaldından tazalab, güllər ekib, şun deyib, mə yaxşı nahalları ekib qoşdular. Mahallağımız bundan da cüraylı olar, xuda xalasə. Mana şunday. Mənə yurdbaşımızdan minnə rəhmat, mə Navruz bayramlar kiyadır. Ramazan ayları kiyadır. Hamınız şu Navruz bayramlarımız, həməgə qutlu marak. Bu mana şu ailələrimiz, mana şu illərimiz omadlı, xeyirli il olsun. navro'z umumxalq bayrami va muborak ramazon oyi arafasida hamda tadbirga puxta tayyorgarlik ko'rish va uyushqoqlik bilan o'tkazish maqsadida yurtning obod bo'lishiga o'zining munosib hissasini qo'shishni insoniy burch deb bilgan korxona hamda tashkilot xodimlari ayni damda ham hashar ishlarini davom ettirmoqdalar